Dikkat, dayanmayın. Şuraya bular mıydı? Aha. Acayip. Başladık. Buladı mı? Batı var. Ha, bu tükene de gidik. Mayla, hoş. Benim ismim Ralf. Ben kuyum ben. Körüp durgenizdik. Bulas mı? On gözüm umuman kör müydü? Ve bana bu kulağı ise eşit miydi? Bana bu ağızdan başka. Tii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 
Yunglarimni olib tashlashgan, badanimda esa ximichiskiy kuygan joylar bor. Biroz yoqimsiz. Lekin normiman. Chinakam og'riq qachonki qimirlasam yokida chuqur nafas olganini sezaman. Mana hozirgidek. Men tajriba quyonchasiman. Men otam ham, onam ham, singlim ham, bolalarim ham. Xullas, hammasi tajriba quyonchasi bo'lishgan. Ular hammasi o'lib ketishgan. Mening ham qismatim shu. Biz shu uchun dunyoga kelganmiz. Quyonlar uchun bu sharafli ish. Ha. Ha-ya. Ishim boshlandi. Juda ham qo'rqinchli-a. Lekin men shunchaki ishimni qilyapman. Oy, Ralf. Qayerdan bir chevichni ko'rdi? Ha, ularmi? Ketimdan yurishibdi va qanaqadir hujjatli film olishmoqchi. Ulardan iltimos qil, bizni qutqarishsin. Qutqarishsin, bu yerni olib ketishsin. Bizni qutqarishsin, iltimos qil. Iltimos, yordam bering. Juda ham qo'rqyapman. Men sizlarni eshitdim. Okay, okay, okay. Menga qarang. Bu joyni kesib tashlasa bo'ladi-yu-a. Nima demoqchi edim? Sizlarga murojaatim hayvonlarga. Qayerga qarasangiz? To'g'ri turib oldingiz. Ha, uzr. Men to'g'ri turdimmi? Ha, bo'ladi. Xullas, nima demoqchi edim? Sizlarga murojaatim hayvonlarga tajriba qilib ishlab chiqaradigan kosmetika ko'zdagi suriladigan shampunlar, quyoshga qarshi kremlar, umuman barchasi vannangizda turgan hamma kremlar, kosmetikalar. Sizlar bo'lmaganingizda men ochig'i ishsiz qolgan bo'lardim. Qayerdadir o'rmonda. Oddiy quyondik. Hammasi zo'r. Sizning chiroyingiz uchun hayvonlar azor chekishi yoki qurbon bo'lishini bilarmidingiz?